Ha, qoyilmisizlar? Marketingga nechi? Oy, o. Hozir video qilaman, maylimi? Nechi pul deyapsizlar bularni? Qo'chqorlar. Beshta. Beshta? Nima beshta? 5 million. 5 million. Kilosi qancha bo'ladi taxminan? Necha kilo beradi? 40 kilo, 30-40 kilo, a? 40dan balandroq. Allalar ham shunaqa, bu sal kattaroqlarmi bular? Turishini qarang bular. Gap yo'q lekin market. Bu Surxondaryo nima sorti bularni? Qashqadaryo. Qashqadaryomi? Hisori bular. Hisori. Bular shu 30-40 kilo taxminan, a? Bular Kilosi ham nechi puldan bo'lyapti? 120 ming. 120 ming. Zo'r lekin. Bo'ladiganimi? Ozgina o'tirgan joyi bormi? Xullas, kelaverasizlar mana. Akamga olaverasizlar. Shuna Elbrus qo'ylovini ketib turishdi. Rahmat. Mana. Xudo xohlasa, jannatlarga shunaqa markabda o'tirib kirish nasib qilsin, qo'ylarga, qo'chqorlarni kirib olib, ushlab olib. Hamma chochib olingan ekan lekin, a?